Asalim, rahmat, shunaqa yoqdi. Iloyim qo'linglar dard ko'rmasin borku. Shunaqa chiroyli, shunaqa gap bo'lishi mumkin emas. Iloyim bergan pullarimga mingdan ming roziman borku. Shunaqa chiroyli отзыв olgan daraxtimizni bugun sizlar bilan birgalikda yasaymiz. Bu obyektimiz Sergelida joylashgan xonadon edi. Uy egalari 2-3 xil rangdagi gullagan daraxt xohlayotgan ekanlar. Sababi потолок larida LED lampalari bor ekan va daraxt tuvagini ham uy dizayniga mos ravishda tilla rangidan tanladik. Bu yerda esa onlayn o'quvchilarimiz uchun darslikni yana takroran eslatish maqsadida qo'shimcha ma'lumotlar kiritib o'tdik. Shu va shu kabi ko'plab hozirda trend bo'layotgan dekoratsiya turlarini barcha sir-asrorlari bilan onlayn kursimizda o'rgansangiz bo'ladi. Bir oy davomida barcha o'quvchilar bilan индивидуальный yondashib, barcha savollariga javob berib, usta qizning o'zi aloqada bo'ladi va barcha kerakli narsalarni qayerdan оптом narxlarga sotib olish mumkinligi aytiladi. Kurs haqida to'liqroq ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, direktdan murojaat qiling.